Assalomu alaykum. Bugun va'da qilganimda Zotero dasturini qanday ishlatamiz, qanday o'rnatamiz va qanaqa funksiyalari bor va bizga qaysi funksiyalari kerak bo'ladi, shu haqida gaplashamiz. Bu dastur to'g'risida oldingi video materiallarimizda ham aytib o'tdim. Bu shunaqa dasturki, sodda qilib aytganda, shu biz internet sahifalaridan, brauzerlardan topgan ma'lumotlarimizni biz xohlagandaqa papka açıp şunu alıyorum. Şunca tekişli bu yan malumatlarda şu papkaya joylaştırışımız gerek. Ötken sefer gibi videolarımda kursatı bulduk. Bu narsalarla, yani biz şu kütüphanelerden, elektron kütüphanelerden kandı yakılıp olamayız ve onu kandı yakılıp joylayımız, kandı yakılıp toplayımız. Bunu hamasını özümüz qilib ko'rdik. Endi xuddi shu bizning harakatlarimizning juda ko'p qismini mana shu Zotero o'zining vazifasi sifatida olgan, ya'ni biz maqolani topdik, ko'rdik va uni belgiladikda shu veb sahifadagi bitta tugmachani bosish orqali biz ko'rsatgan papkaga o'zi alohida elektron kutubxona qilib saqlab oladi. Ya'ni bunda biz topgan maqolalarni, kitoblarni yoki videoni havolalarini va hokazo shu veb sahifada nimaiki ko'ringan bo'lsa, shu sahifani meta ma'lumotlarini saqlab qoladi. To'liq variantlar agar ochiq do'stlikda bo'ladigan bo'lsa, to'liq variantlarini o'zi shu kutubxonaga saqlab qoladi. Bu juda ham yaxshi platforma. Undan keyin biz bu to'plangan materiallarni xohlaganimizcha ishlab berishimiz mumkin va eng yaxshi tomoni mana shu materiallarni o'zini alohida adabiyotlar ro'yxati shaklida o'zi avtomatik ravishda chiqarib berishi mumkin. Bu birinchi yaxshi funksiyasi, chunki biz mana GOST bo'yicha adabiyotlar ro'yxatini qilishni aytib o'tgandim. Buni har bittasini mana o'zingizlar qilyapsizlar, bitta-bittadan qo'l bilan chiqaryapsizlar. Va bundan keyin kesishma havola to'g'risida gapirgandik. Mana shu funksiyani ham Zotero o'z ichiga oladi. Buni ham o'zi qilib beradi. Bundan tashqari mana shu meta ma'lumotlarni kichik-kichik referatlar sifatida, ya'ni maqolani jurnalni nomi, maqolani mualliflari, hammasi, ish joyi, qanday meta ma'lumotlari kiritilgan bo'lsa, hammasini kichkina shaklda, ya'ni annotatsiyasi bormi, DOI'si bormi, URL'i bormi, hammasini to'liq ma'lumotda kichkina qilib shu maqola to'g'risidagi hamma ma'lumotlarni alohida sahifalarda chiqarib olish imkoniyati bor. Ya'ni oldin biz qilardik kartoteka degan narsa bo'lardi adabiyotlar bilan ishlaganda, shu har bittasini shu qisqacha nima to'g'risida yozilgan, ularni qo'l bilan yozib chiqardik yoki kompyuterda Word variantida bitta-bittadan yozib chiqardik. Bu narsalarni hammasini shu Zotero o'zini ichiga oladi va bu vazifalarni o'zi bajaradi. Bunaqa platformalar ko'p, ya'ni birinchi o'rinda bu eng yaxshi va eng sifatlisi EndNote. Bu dastur to'g'risida gapirib o'tganman, lekin men afsuski EndNote bo'yicha bizda bu universitetda, ya'ni biz universitetda akkaunt orqali kirishimiz kerak bo'ladi. Ko'pincha shunaqa berilgan yoki bo'lmasam trial varianti, ya'ni demo versiyasida 30 kun ichida foydalanib qanday deganini ko'rishimiz mumkin. Albatta bu yaxshi dastur. Bundan tashqari Mendeley bor. Juda ham ko'p dasturlar bor. Endi Zotero'da bunaqa cheklovlar yo'q, hech qanday registratsiya qilish kerak emas va bu dasturni qayerdan yuklab olish kerakligini havolasini videoni ostida joylashtirib qo'yaman va buni qanday qilib o'rnatish to'g'risida ham albatta instruksiya berib o'taman. Endi bu video ostida joylashtirilgan havola bo'yicha Zotero'ni yuklab olish uchun havola berganman. Mana shu orqali kirib, Zotero dasturini qanday qilib o'rnatish to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Yoki buni Telegram orqali shu o'rnatiluvchi setup papkasini tashlab berishim mumkin. Havola bo'yicha kirib borilganda mana shunday manzara chiqadi va bu yerda Zotero'ni skachat bosamiz. Mana shu yerda Zotero'ni o'zi Windows 5-inchi versiyasi biz uchun yetarli va uni yonida Razion bor. Ya'ni shu veb sahifaga biriktirish uchun shu konnektori kerak bo'ladi. Menda mana bu veb sahifa Edge bo'lganligi uchun mana shunga biriktirib qo'yish uchun ko'rsatyapti. Endi sizlarda Chrome bo'lishi mumkin yoki Opera bo'lishi mumkin.
va hokazo. Agar bu yerda bunaqa chiqmasa, mana bu joyda boshqa razyumlar bo'yicha boshqa brauzerlarga peshlisini ochish mumkin. Mana bu yerda Chrome bor, Firefox bor, Safari bor. O'zi birinchi bo'lib Firefoxda nima chiqqan? Kimda qaysi brauzer bo'lsa, xuddi shu bo'yicha o'rnatib olishi mumkin. Va buni skachat qilib olamiz. Skachat qilib olingandan keyin buni Zotero dasturini ochamiz. Ya'ni papiyasini Zotero zagruzkaga tushdi va buni albatta buni o'rnatish tartibi hamma dasturlarga o'xshagan. Unchalik murakkab emas. Birinchi o'rinda ekstraksiya qiladi, ya'ni chiqarib olib, sekin-sekin shu o'zi ko'rsatgandek qilib o'rnatishimiz mumkin bo'ladi. Va keyingi standart shakldagisini o'rnatamiz albatta. Va qayerga o'rnatilishi va finish o'rnatildi. O'rnatganimizdan so'ng mana bu bizga meta oldim bo'lganligi uchun ichidagi biblioteka bilan birga chiqarib berdi. Va o'z navbatida ishchi oynada Zotero'ni mana bunday belgichasi, emblemachasi paydo bo'ladi. Va shuni bosganimizda mana bu manzara ko'rinadi. Ko'pincha endi birinchi marta o'rnatilganda bu yer bo'sh bo'ladi. Endi bu bilan birga men aytib o'tdim, mana bu razyumni ham albatta o'rnatish kerak bo'ladi. Bu o'sha veb sahifalar, qaysi veb sahifadan kirganda shu veb sahifa uchun biriktirib beradigan, mana bu joyda chiqib turishi uchun kerak bo'ladigan konnektor. Bende endi browserga o'rnatilgan, shuni endi bende o'chirib olish mumkin, o'chirishimni so'rayapti, o'chiraymi deb so'rayapti. Endi sizlarga ustanovit degan so'z chiqadi yoki o'rnatish degan so'z chiqadi. Buni bosilsa bo'ldi, mana bu joyda Zotero'ni o'zini shu konnektori ulanadi va bu sizlarga browserlarda to'liq ishga tushadi. Endi keyingisi stillar bazasi, ya'ni biz hozir o'rgangan Ghost degan stilda ga o'xshagan boshqa stillar ham bor, mingdan oshiq stil bor. Chunki bu stillar nima uchun kerak bizga? Bittasidan foydalansak bo'lmaydimi degan narsa bor. Faqatgina dissertatsiya uchun emas, bu boshqa maqsadlar uchun ham kerak bo'ladi. Aytib o'tdim bu narsani. Masalan, har bitta jurnalda shu o'zini talab qilgan stili bor. Masalan, ba'zi bir shu Scopus'dagi Web of Science bazasidagi jurnallarning ko'pi shu Vancouver yoki APA bo'yicha, ya'ni stilda so'raydi. Va buni albatta biz bitta qo'l bilan qilib chiqishimiz kerak bo'ladi va bu yerda noto'g'ri ketadigan bo'lsa, albatta bu tahqiqotdan qaytishga sabab bo'lishi mumkin. Va bu stillarni o'zi avtomatik ravishda Zotero qo'yib beradi. Mana bu havolada xuddi shunday ko'rinishda chiqadi. Mana hozir bu yerda 9995 ta stil bor. Hozirgi bizning Zotero'yimiz mana shu stillarda qilib berishi mumkin bo'ladi. Endi biz mana masalan tarixchilar, arxitektorlarda stili o'zi qabul qilingan ko'p ishlatiladigan stillar bo'lishi mumkin. Va tibbiyotdagi stillar. Endi bu 9000 tani ichidan qaysi birini havas naqtarib yurish uchun vaqt ko'p ketadigan bo'lsak, mana bu joyda qaysinga tegishliligini ham ko'rsatib qo'ygan. Biz masalan tibbiyotni bosamiz, meditsinani bosadigan bo'lsak, meditsinaga tegishli bo'lgan hamma stillarni ko'rsatib beradi. Va bu stillarni biz Zotero'ga yo'q bo'lsa o'zini bazasida qo'shishimiz mumkin. Masalan, jurnal talab qilyaptida, masalan, Brain degan jurnalni talabi xuddi shunaqa. Biz masalan Brain degan jurnalga biz maqola jo'natmoqchimizda, shu Brainni jurnalni nomi bo'yicha talab ko'ramiz. Yoki bo'lmasa mana Anesteziya degan jurnal. Mana shu Anesteziya degan jurnalni qanday qilib talablari qanaqa? Anesteziya degan jurnal talablarini qanday ko'rinishini ko'rsatib beryapti bizga. Xuddi shu talabda mana shu anesteziyani biz yuklab oladigan bo'lsak, buni bosamiz. Va bu
anesteziya degan stilda saqlab qoladi. Buni ochishimiz mumkin. Va to'g'ridan to'g'ri Zotero'ya kiradida Zotero'ni stillar ro'yxatiga kiritaymi degan narsani beradi. Mana menda yo'q ekan, bu narsani ustanovit qilib qo'yaman va bu Zotero'ni tarkibiga kirdi. Bu keyinchalik biz Word variantdagi matn bilan ishlayotganimizda kerak bo'ladigan narsalar. Yo'q. Mana shu 9995 ta stillarning orasida biz Ghost stilini topishimiz kerak bo'ladi repozitoriydan. Ya'ni biz Ghost kerak bo'lganligi uchun Zotero'ni o'ziga avtomatik ravishda bu Ghost stili yuklanmagan. Shuning uchun biz bu yerdan axtarib topamiz uni. Ghost yozamiz ingliz tilida va mana bu joyda eng oxirgi versiyasini beryapti Ghost'ni. Xuddi shunday tartibda yoziladi. Demak, ko'ramiz bizga mana bunisi kerakmi? Lekin bunisi eskiroq varianti kerakmi? Mana shunisini demak biz yuklab olamiz. Yuklab oldi. Faylni ochamiz. Va shu mana yangi versiyasini o'rnatganim uchun yangi versiyasini o'rniga almashtirib qo'yaymi deb so'rayapti. Buni ustanovit qilamiz. Bu demak Zotero'ni ichiga o'zini stillar ro'yxatiga kirdi. Bu dasturni yana bitta yaxshi tomoni, agar siz учетный записьda sinxronizatsiya qiladigan bo'lsangiz, har qanday gadjetlardan foydalanish mumkin. Masalan, ishxonadagi kompyuterimdan, telefonimdan, uydagi kompyuterimdan ham shu bitta bibliotekani ko'ra olaman. Har safar menda hozir sinxronizatsiya bo'lgan, agar bo'lmaydigan bo'lsa, bu yerda sozlarni учетный запись qilinadi. Va mana bu sahifa chiqadi va bu yerda elektron pochta, qarorlar va hamma talablarni bajargandan keyin bepul qayd qiladi, registratsiya qiladi va siz Zotero'dan imkoniyatdan hamma joyda har doim foydalanishingiz mumkin. Videomizning keyingi qismlarida Zotero dasturida qanday qilib to'plangan materiallardan kutubxona yaratishimiz va uni tizimlashtirishimiz to'g'risida gap ketadi. Albatta keyingi qismini ko'rishni tavsiya qilaman. Marhamat, ishlatib ko'ringlar, foydasi bo'ladi degan umiddaman. Kamchiliklar bo'lsa, savollar bo'lsa, kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin va unga albatta javob qoldiramiz.